Assalomu alaykum Farhod Tuz kanalining ashaddiy obunachilari, Ma'mirjon akamiz ashaddiy klientlari. Juda ko'p obunachilarimiz Farhodjon, Ma'mirjondan syomka qiling. Ma'mirjon bir dona olsa ham o'sha narxda xohlaganlaringiz tanlab olaveradi dedi. Narxlar ko'tarilib qoldi. Qani Ma'mirjon ham endi tanlab olishga beralarmikin deb obunachilarimiz yozyapti. Do'stlar, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroq qishlog'ida bir dona olsa ham tanlab olursin deydi-yo. Ma'mirjon akamizni qoralariga kelganmiz. 5 yulduz variantlaridan xudo xolasa qulog'i uzun Edilboy arasham variantlaridan kepti akalar. Eng qizig'iki, hozir bergan savollaringizni Ma'mir akam o'ziga beramiz. Salom alaykum. Aka, assalomu alaykum. Siz yaxshimi? Obunachilarga ham salom. Yaxshimisiz? Sizlar bo'lyaptimi, charchamay? Hozirgi aytgan gapimni eshitdingiz? Aha. Obunachilarimiz aytdiki, Ma'mirjon bitta tanlab olsa ham o'sha narxga qo'yardi, to'g'ri? Qo'yardingiz, qo'yayotdingiz. Endi narxlar ko'tarildi, to'g'risi? Narxlar Farhodjon ko'tarildimi? Bizda o'sha narxu. Narxlar ko'tarilgan yo'q bizda. Aniqmi? Narxlar arzon bizda. Har doim arzon bo'lgan, bundan bag'ay arzon bo'lib keladi. Joningiz sog' bo'lsin. Narx ko'tarilmaydi bizda. Xudo xolos tushiramiz narxni. Boringizga shukr. Ey, tanlab olishgach o'sha tanlab olishga o'sha chiqarilgan narxdan tanlab olsa xohlagan. Ey, barakasini bersa. Bitta ikkita odamlar ham maza qilsin. Joningiz sog' bo'lsin. Mashinangiz sog'mi? Duo qilib qo'yinglar akalar. Tanlab olishga ham o'sha narxda beraveraman debdilar. Aka Qirg'izistonni qayerdan keldi? Bu Bishkek qo'zilari. Qirg'iziston Bishkek qo'zilari. Bo'ylarini qanchaga beramiz endi aka qo'zilarimizni? Bular 75 plus minus qilaylik. 75 plus minusida. Gap yo'q aka. Orqa oyog'ini kengligini qaranglar, jonivorlarni akalar boqish kerak xolos, boshqa narsasi yo'q. Hajam bitta gap aytib qo'yish kerak. Ha aka. Borgandan keyin o'rinib qolsin. Bitta kichinaroq qo'zim bor. Mana. İçida bitta kichkinarog'i bor mana. Bilinadi aka mana. Bitta. Ha, aytib qo'yish kerak. Borgandan keyin o'rinib qolmasin. Ichi kichkinasi bor ekan deb. Osha bitta kichkina qo'ziroq, kichkina qo'zi bor. Barakasini bersin. Ha. Aka, yebichi qanaqa ekan? Ey, yebichi somonni yemasa qaytib olaman bu qo'zi. Somonni yemasa qaytib olaman. Somonni quruq somonni yemasa qaytib olaman. Deb bedana demak do'stlar, zaksionda anaqa deydi, salatonda olib kirilinar ekan. Shashlikonda yotadi beyda. Barakasini bersin. Aka soni nechta? Bu 20 dona. Necha oylik? Bular 6 oylik atrofida. 6 oylik atrofida. Akalar, qo'zilarga hamma terasizlar, uzunligi lekin gazli qo'zi ekan, uzun ekan. Qulog'ini qarang, qulog'ini ham hammasini. Jonavor. Salpan quloqlar. Barakasini bersin. O'ta chiroyliklari kepti aka. Endi bularimizni asosan narxini qanday kelishamiz endi? Narxi o'sha bizda. Necha pul qilib beradi? O'tgan safar ham 24 dan qo'yganmiz, Farhodjon 24 dan qo'yamiz optimga. 23 dan qo'ygansiz o'tgan safar. Yo, 24. 24 da 100 ming otib bergansiz. Bo'ldi, 23 dan bo'ldi. Bu ham ketdi 23 dan? Bo'ldi, 23 dan bo'ldi. Bizki narx ko'tarmaymiz. Labasini bir joyda yozsa, labiz 100 mingdan. Ha, tanlab olsin 23 dan. Tanlab olishigimi? Ey, tanlab olsin 23 dan. Demak, optimga yana o'tadigan joy bor ekan. Ha, optimga kami bor. Xudo xolosa xursandchilikman, chichabicha emas, hayr emas, kami bor. Ana bo'lmasa. Dangal o'tib beramiz, ha. Akalar, bir dona tanlab olsalaringiz ham 2 million 300 dan. Ha, bitta tanlab olsa 2 million 300 dan. Optim olsa, dadil o'tadigan joy. Ha, o'tib beramiz. Endi bitta oldik, bitta olishga ham o'sha 23 qo'ydingiz, optimga ham 23 qo'ysin, deyishmasin. Optim olishaman desa o'tib beraman. 23 dan. Hali aytadi-yu. Abdullajon, men nima qildim? Nima biz tomonga yomg'ir yog'maydi dedi-yu, siz tomonga yomg'ir yog'mas ekanda. Yomg'ir yog'maydi biz tomonda, xudo xolasa. Barakasini bersin. Akalar, akamizda narxlar o'zgarish bo'lmayapti. Tanlab olishga 2 million 300 ming so'mdan optim hammasini olganga 2 million 300 mingdan o'tib beraman deyaptilar. Mana sizlarga Edilboy arasham variantlardan bemalol aloqaga chiqib olsalaringiz bo'laveradi. Xudo xolasa sifatlaridan ko'ryapsizlar, tik dumba, uzunligi uzun, orqa oyog'i keng, beli tekis, quloqlari beliga beliboq bo'ladigan, bo'yniga gaspi bo'ladigan variantlarda. Aka, keyingi partiyalarimizda qanaqalari bor? Sori sortidan bor. Olib chiqamizmi ulardan? Olib chiqamiz. Yengil qilib beraveramiz narxlar. Do'stlar, mana endi keyingi partiyasi hisori tik dumba, yoppa dumba, sersa dumba, raketa dumba deymiz-u. Xohlagan turingizga xohlaganingizdan bor. Mana bu qaranglar dumbalarni. Bunisini qaranglar. Bu qo'chqonlarni qaranglar. Aka, qo'chqonlarni eng gullarini terib kelibsiz-u. Qo'zilarni vashin tutari. Hozir bu yerda soni nechta edi? Bu 36 ta. Soni 36 dona. Hammasi qo'chqon. Bari qo'chqor. Bo'ylarini nechiga beramiz endi, Ma'mir aka? Bular 70 plus.
70 plusga. Bitta ikkita minusi bo'lishi mumkin, lekin 70 tepasida. Ha, 70 tepasida. Gap yo'q. Endi bularimizga nima berib sinab ko'rsak, yemoqchimog'ini. Bizikida oddiy beda edi. Oddiy beda. Oddiy beda edi. Gap yo'q, oddiy beda edi. Uyga borgandan keyin yem bersa bo'lar. Ha, uyga borgandan keyin yemaganmi bular? Yem. Ko'kti ham o'ta go'zal edi, jonivordi, o'ta go'zal. Yem yemagan bular. Dalani. Qachon keldi? Ular avvalgini keldi. Avvalgini kechqurun, kechakini junni olindi. Endi bugun 2 kun bo'ldi kelgani. Ha, bugun video chiqaryapti. Hali charchoq ham chiqqan yo'q. Hali charchoqlar chiqqan yo'q. Qaranglar, charchoqlari chiqqan yo'q, lekin qo'zilarimiz o'ta go'zal. Barakasini bersin. Aytadiku, olsang zo'rini ol. Olmaydigan bo'lsang, puli yengilini ol dedi-ku. Chunki qo'zini zo'ri yo'q, xudo xolasa baraka topadigan qo'zilar. Olganga yarasha zo'rini olish kerak. Olmagandan ko'ra pachag'ini olsa ham o'sha puli kassa bo'lib to'planib qoladi degan joyi bor-da aka. Endi bularimizni narxini qanday kelishamiz? Oyligini necha oyligi berasiz? Oyligi 6 oylik atrofida bu ham. 6 oylik atrofida bular ham. Aha. Ularni ham beraveramiz, 23 dan beraveramiz. 23. Aha. 23 demakchi aka. Nari qo'zilarning o'zi past. Ey, mabr aka. Birdek qo'zida bu. Ey, kerak bo'lsa kuchlilik qiladi uni. Qarang, qo'zilarni. Kerak bo'lsa mana obunachilarimiz o'z aytsin, u qo'zilaringizdan kuchlilik qiladi. Javob. Birinchi bo'lib sotiladiganlar mashi bo'ladi o'zi. Qarab turasiz, keyin aytasiz. Farhodjon birinchi bo'lib mashina sotildi deb. Lekin o'zingizning gapingiz bor. Farhodjon 3 parta chiqargan bo'lsam, borgan sari narxini tushiraman degan joyingiz bor. Bo'ldi, tushadi bizda. Kami bor. Nechi bor? 22 dan qilamiz. Endi yana mana nechta odam turib guvohsiz a? Videoda boshida nima dedilar? At o'limim mana. Manmas o'zingiz. Qarindoshingiz o'zingiz shogirdingiz aytyapti. Bo'ldi, keng. Labis endi labis. 22 dan tanlab olasan. Xohlaganini tanlab olasan. Xohlaganini tanlab olasan. Bizda anaqa ke tanlab olish haliga deyilmaydi. 22 dan qo'liga kirgan ish ovoz. Bittami, ikkitami? Amir aka, yorasiz aka, obunachilarimiz begona qo'zi olmasdan sizni kutmaydi aka. O'shuning uchun ham bu inson qo'zi olib keladi, syomka qilib chiqarishimizga sotiladi. Eng qizig'iki, video chiqarmasimizdan oldin yarimi tugab bo'ladi qo'zilar. Kelib qorasiga o'zlaringiz ishonmasangiz, yangi parti degandi, ko'rib ketinglar. Ertasi kuni shu qo'zilaringiz bo'ladi. Mana qo'zilarda bermaydi. 23 dan ham bermaydi, 23-24 dan. Toppa to'g'ri. Tanlab olsa 22 dan xalq mazza qilsin. Otangizga rahmat. Joni sog'. Ular qo'shilmaydi. Akalardan. Tanlab olsin. 22 dan optim olaman degan odamga o'tib beraman chiroyli hayron. Joni sog' bo'lsin. Ashi insonni duo qilib qo'yinglar. Bunaqa narx qo'yilgan yo'q. O'zlashganlarimizni ko'rasizlar, lekin har doim Farhodjon tanlab olganga ham o'sha narx optim olganga o'tib beraman dedilar. Barakasini bersin deb mana shu odamga bitta duo qilib qo'yasizlar. Amir aka, umringiz uzoq bo'lsin, kam bo'lmang. Alloh xolasa lakni bossa bundan ham arzon qilib beraman. Joni sog' bo'lsin. Yangilar qachon keladi? Yangilar xudo xolasa ertaga tushadi Bishkekda. Bishkekdan keladi. Ertaga Bishkekdan keladi qo'zilar. Joningiz sog' bo'lsin. Xudo xolasa akalar kelaverasizlar. Bu videomiz chiqqangacha inshaalloh yana davomi keladi. Qorada hozir 100 ta oshiq ha? Ha, bir 80 ta bor hozir. Ha, 80 ta bor. Ha, 80 osh bor. Kelganigacha yana 100 ta 200 ta tushadi. 250 ta, 280 ta qo'ydi ichidan. Ha, ertaga 150 ta qo'z tushib kelyapti. 150 ta aytdim, kamida 100 ta tushadi-da. 150 ta qo'z kelyapti. Akalar kelaverasizlar, bemalol o'zlaringizga yoqqanini tanlab olsalaringiz bo'laveradi. Mamir aka, obunachilarga bir bonus bor, oxirigacha, oxirigacha ko'rganga. Yana bonus qilasiz. Shuni, shuni o'zi, o'ziyu, lekin pulni yengil qilamiz. Vaqtlardan qilib beraman. Ha, o'shalab chiqamiz. Bonus berdi. Ha, ha. Do'stlar, mana endi videomizning so'ngida narxi arzon, ser xaridor, kambag'alni boy qiladigani, cho'ntagini to'ldiradigan variantlarida. Xudo xolasa, do'stlar, bu qo'zilarimizni ham ko'ryapsizlar. Hozirgilar bilan bir xil. Endi mana bitta, ikkita bo'yi kichkinaroq bor ekan, lekin hammasi standart. Hozirgini zotida bir barakasi bo'lgan, ha? Ha, bitta barakasi bo'lgan. Hozir men tushunmayapman, Ma'murjon aka. Hozirgilar bilan bir xil. Ko'rinishi bir xil, dummasi, quloqlari, har tomonlama katta kichikligi bir xilda. Hozir mash qo'zilarga ham o'sha yemni berasiz, bundan oldingilarga ham o'sha yemni bersiz, bir xil yuradi. Bir xil yuradi. Nimaga dendik qilib qo'ydingiz? Endi bonus ham bo'lish kerak-ku, bitta har bitta videoda. Har safar bonus qilib chiqaryapmiz. Endi bunga ham hozir 50 tani qo'shib yuborib, ikkita video qilganda, buni mazza qilsin. Arzon qilib berasiz. Ha, ashaddiy muxlislarga, oxirigacha ko'rada qolganlarga. Joningiz sog' bo'lsin, Ma'mur aka. Kundan-kunga yangiliklar ko'paytirib boryapsiz-da. Ha, vey. Yengil, yengil. Nechi pul? 21 dan qilib beraman. 2 million 100 ming. 2 million 100 ming.
100 ming arzon. Bo'lsa bo'lsin, bir yo'li bo'lsin. Ma'murjon, yana nomingiz bor. Osilsang balandorga osil, o'ligini hamma ko'rsin dedi-yu. 2 milliondan bo'ldi Farhodjon. 2 milliondan. Tanlab olishga ham 2 milliondan. Tanlab olishga ham. Tanlab olishga ham 2 milliondan. Akalar, 2 million so'mdan xohlaganlaringiz tanlab olaverasiz. Rost bo'lsa bo'lib qolsin. O'pdi bo'lganga. Hay, op, endi 2 milliondan so'ragani ham jalat qilyapti buni. Hozi 22 dan qo'ydi buni, sheriklar. 2 milliondan aka bitta bo'lsin yana. Xayri bola, hammasini olganing. Endi ozmas xayri qilib beraman. Sunnatiga o'tib beraman endi. Sunnatiga? Ha, jinni yo'q. Ularni aytib qo'ymanglar. Endi sunnatiga. Do'stlar, sunnatiga o'tadigan joyi bor. Demalo aloqaga chiqaverasizlar. Do'stlar, manzilni eslatib qo'yamiz. Manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani. O'sha mashhur arzonchilar, optimchilar yig'ilgan Saroq qishlog'ida. Do'stlar, ko'zlarimizni mana sizlarga uzoqroqdan holatlarini ham ko'rsatyapmiz. Bir qator bemalo ko'rsalaringiz bo'laveradi. Ma'murjon aka, umringiz uzoq bo'lsin, joningiz sog' bo'lsin. Chammiz bo'lsin, ertaga yana partiya kelyapti. Gap yo'q. Qo'yda muammo yo'q, xudo xolasa. Shunaqa arzon bo'ladimi? Arzon qilib beramiz, xudo xolasa. Aka, men bitta narsaga qoyil qolaman, aytayapman. O'zi xaridorlari, klientlari ko'p, lekin o'shunda ham narx ko'tarmasligiga maza qilaman. Joningiz sog' bo'lsin. Narx ko'tarilmaydi, xudo xolasa. Narxiga qarab, keyin narxiga qarab sotaveramiz biz. Yengil-yengil.